Biz senin bilan maktabdan chiqdik. Ishxonangizga o'tiraylikmi? Keyin bolam. Xo'p. Rahmat amaki. Mayli bolam, yo'ldan ehtiyot bo'lib o'tinglar. Senga mazzada. Farzandlaring maktabi ishxonangni oldida. Yo'q, o'rayam bo'lmaysan. Assalomu alaykum onajon. Assalomu alaykum amachiqjon. Va alaykum assalom. Kelinglarchi? Va alaykum assalom bolalarim. Yaxshimisizlar? Mayli, mashina o'tirib turinglar. Dadajon, Ha qizim. bir hafta oldin ko'ylak olib bering degandim. Shunga olib bera olasizmi? Hozir pulim yo'q. Kundan keyin olib beraman. Xo'p. Nag'arsan puling yo'q? Bor. Hammaga aytgan narsasini olib bermayapsan, zo'riqtiryapsan farzandlaring. Yo'q, endi haligi men masalan bolalarimning o'zidan chiqqan narsasini olib beraman. Zo'riqmasin deyman, kam bo'lmasin deyman. Xato qilasan. Sabab men o'zim zo'riqib o'sganman. Xohlagan paytim xohlagan narsani ola olmaganman. Farzandlarim ham bir narsaga zo'riqmasin deyman. Lekin tanganing ikkinchi tomoni ham bor-da. Nima ekan? Sabr. Yosh bolaga sabr o'rgatmasdan qo'ysinchi. Agar u shu sabaq bilan yashasa, kelajakda baxtli bo'ladi. Hozir og'zidan chiqqan hamma narsani olib bersam, qizimni ham kelajakda turmushga chiqishi bor. Yerni esa og'zidan chiqqandan olib beradigan darajada sharoiti bo'lmasligi mumkin. Keyin nima bo'ladi? Urush bo'ladi. Hozir nima ko'p? Ajralish ko'p. Men esa qizimni, bolalarimni sabr qilishga o'rgatyapman. Agar hozirdan yo'qchilikka qanoat qilib yashashni o'rgatsam, ertaga erini tushunadigan soliha ayol bo'lib yetishadi. Ularni birinchi so'raganda ko'zlaridagi hirsini ko'rganingda edi. Nafs alangasi yonib turardi. Hozir esa unchalik emas. 1-2-3 kun o'tsin, o'zi kelib qoladi. Keyin bemalol olib berib boradi. To'g'ri aytasan. Men bu yo'g'ini o'ylamagan ekanman. Men o'zimni zo'r ota deb o'ylagan ekanman. Sen kitobsan. Gaplashgan sari ko'p narsa o'rganaman sendan. Men ham bugundan boshlab shunaqa qilaman. Alo. Allo, ada. Labay qizim. Ada, planshet olib bering. Yaqinda iPhone 16 olib berdim qizim. Planshet xohlayman. Pulim yo'q, olib bera olmayman. Pulingiz bor-ku, nimaga aldingiz? Uyga borib gaplashamiz. Menga qattan bo'lmasa olib berasiz.